Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana ko'chatlarimiz assortiment shahargacha ketyapti. Xo'p, mana hammasi бирка lari bilan, nomi bilan слива larimiz, nokilarimiz. Mana ko'chatlar ko'ryapsizlar, sara ko'chatlar tayyor. Bu yerda bu Angrenga tayyorlanayotgan ko'chatlarimiz, mana o'riklar bu yerda 3 xil o'rik. Mana shu kechki o'rigimiz ham bor. Avgustda pishadigan. Mana bu olmalari, shaftolilar, yana chala ko'chatlari bor, tayyorlayapmiz. Qadrli obunachilar, videoga bitta-bitta like bosib qo'yamiz. Mana qadrli obunachilar, Pink Lady olmalarimiz mana Namanganga ketyapti mana. Pink Lady Roza Gulu. Tomirlari уже mevaga kirgan, go'zal, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana ko'chatlarimiz assortiment shahargacha ketyapti. Xo'p, mana hammasi бирка lari bilan, nomi bilan слива larimiz, nokilarimiz. Mana ko'chatlar ko'ryapsizlar, sara ko'chatlar tayyor. Bu yerda bu Angrenga tayyorlanayotgan ko'chatlarimiz, mana o'riklar bu yerda 3 xil o'rik. Mana shu kechki o'rigimiz ham bor. Avgustda pishadigan. Mana bu olmalari, shaftolilar, yana chala ko'chatlari bor, tayyorlayapmiz. Qadrli obunachilar, videoga bitta-bitta like bosib qo'yamiz. Mana qadrli obunachilar, Pink Lady olmalarimiz mana Namanganga ketyapti mana. Pink Lady Roza Gulu. Tomirlari уже mevaga kirgan, go'zal, xudo xohlasa.